Assalomu alaykum, azizlar. Bugungi roligimizda Urganch shahrimiz markazida, shahar hokimiyatining yanında, Xatov kolleji yaqin yerida birinchi qavatda 3 xona под офис kvartiramiz sotib chiqdi, azizlar. Zo'r место da ekan, bir yon tarafi Al-Xorazmiy ko'cha, bir yon tarafi shahar hokimiyati, bu yondan azizlar Al-Xorazmiy ko'chaga chiqsa bo'ladi, bu yon tarafdan to'g'ri bank kollej tarafiga chiqsangiz bo'ladi. Zo'r место da joylashgan shu yo'limizda, azizlar, 3 xona, 2 oynasi, bir санузел oynasi ko'cha tarafga qaragan ekan. Yo'l bo'yini bu yerda xohlasangiz продукты magazin, xohlasangiz kiyim do'kon, xohlasangiz ofis, xohlasangiz advokatura, любой narsa mo'ljallangan. Azizlar, o'zlaringizni bir mo'ljallangan, planlashtirgan biznesingizni qilsangizlar bo'ladi. Ajoyib местоположение sini gap so'z bo'lishi mumkin. Suv, свет, gazlari, VIP, azizlar, bog'cha, maktab yaqin. Xohlasangiz bir yashayman degan vatandoshlarimiz uchun ham zo'r место. Narxini videoni davomida aytib o'tamiz. Dokumentda hech qanday muammosi yo'q. Hurmatli vatandoshlar, hamma yeri o'ng'ayli. Shaharning markazida bundan chiqib, azizlar, shu yerda 200 metr yurib o'ngga aylanib, svetofor bor, svetofordan chapga ketsangizlar, Dehqon bozor. Buni aryan tarafi shahar hokimiyati, keyin urologiya, azizlar, zo'r место da joylashgan. Ajoyib место. Bundan chiqib o'ngga ketsangizlar, детский больница. Bu yoqda esa Al-Xorazmiy ko'cha joylashgan. Hurmatli vatandoshlar, 3 xonali birinchi qavatda кирпичный дом da под офис lik kvartiramiz. Yetib kelsa, sizlar bilan birgalikda kvartiramizni ko'rib o'tsak. Bismillahir rohmanir rohimda, hurmatli vatandoshlar, kvartiramizni ichki qismidan kirib keldik. Kirgandan bu yerda eng dalan qismi bo'ladi, azizlar. Bu yeri baland pol qilingan, oyoq tiklari hamma yeri yog'och pol bo'lgan ekan, devorlar однотонный fonda. Bu yon tarafimiz veranda qismini oshxona qilganlar, gaz plitani shuna ko'chirganlar. O'zi oshxona qismi bu yer bo'lgan. Bu yerni dalan qilib qo'ydilar. Ajoyib 4 xonali hisobida, azizlar. 3 xonali o'zi dokumentda. Narx ham zo'r, narxini videoni oxirida aytib o'tamiz, azizlar. Birinchi chetdan ko'rsatib boramiz. Bu yerda прихожая место lari, azizlar, ham кирпичный дом, ham oyoq tiklari pol bo'lgan. Birimiz 264 metr kattalikda детский спальня, bu yerda cho'ng registrlari bor, aynalar, plastik ramlarni ham plyusini решетка ham qilingan aynalar xavfsizlik uchun, azizlar. Gaz, suvlar bu yerda bilasizlar, VIP, muammosiz keladi. Shahar hokimiyatining yoni. Bu yerimizda esa hojatxonaning unitazlar o'zgargan, suv cheshiklari qo'yilgan, bu yerda yuvinish xonasi alohida ining. Bu yerda temir котёл lari qo'yilgan. Hurmatli vatandoshlar, bu tarafimiz kattalar uchun спальня 334 metr kattalikda cho'ng registrlari bor, однотонный fonda, oynalar hammasi akfa plastik ramlarni o'zgartirib qo'yibdilar. Bu tarafimiz asosiy гостиный, ya'ni mehmonxonasi hisoblanadi, hurmatli vatandoshlar. Eni 330, uzunasi 560 razmerda tushgan. Cho'ng registrlar bor, hammada cho'ng registrlarni bilasizlar, yaxshi qizdiradi xonadonimizni. O'chirgan taqdiringizdan bir ikki sasi sovimaydi. Bu yerda televizor zonasi однотонный fonda ekan. Ishlar ham ajoyib ishlardan o'rnatganlar, olib turib xohlasangiz remont etsangiz ham bo'ladi, xohlasangiz, azizlar, shunda yashasangizlar ham bo'ladi, xohlasangiz под офис qilsangizlar ham bo'ladi bu yerni. Ofisi mo'ljallangan o'zi yo'lni ustida, bu yerimiz 6 metrlik verandasi, bu dalan qismi, bu yerda yana gaz plita, mebeli, вытяжка lari bor, kafel qilingan. Yon tarafda bog'cha deysizmi, maktab deysizmi, bozorchalar, bozorlar hamma yeri o'ng'ayli. Urologiya, shahar hokimiyati, Al-Xorazmiy ko'cha, Dehqon bozor, детский больница. Shahrimizning qisqasi zo'r место sida joylashgan kvartira bo'ladi. 3 xonali o'zi, 4 xonali hisobida. Bu yerimiz asosiy o'tiradigan dalanchasi, 3 xonasi bor yana. Narxi 600 million so'm. Galashadan yer bor, kelib ko'rib, ustini savdolashib, kelishib olishingiz mumkin, hurmatli vatandoshlar. Qiziqqanlar bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Ekranda sizlar uchun обязательно nomerlarimizni yozib qoldiramiz. Kommentariyada chiroyli fikrlaringizni qoldirib borasiz, joylarimizga baho berib, hurmatli vatandoshlar, nechta joyga kerak bo'lishini aytsangizlar, shuning joylarni iloji boricha, qo'ldan kelgancha e'tiborlaringizni havola qilib boraveramiz. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayrlab qolamiz.